Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan davlat xavfsizligi xizmati bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda katta miqdordagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini qadoqlab sotish bilan shug'ullanib kelayotgan jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Joriy yilning may oyida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan 1994 va 1997 yilda tug'ilgan 2 nafar shaxs Qozog'iston Respublikasi orqali O'zbekiston Respublikasi hududiga ko'p miqdordagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini olib o'tib saqlab kelayotganligi va sotish bilan shug'ullanayotganligi haqida tezkor ma'lumot olinadi. Joriy yilning 18-iyul kuni mazkur shaxslar boshqaruvidagi transport vositasi tezkor xodimlar tomonidan to'xtatilib, ko'zdan kechirilganda ularning yonida o'sha kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari topiladi hamda ushbu shaxslarning birini yashash xonadonidan mazkur dori vositalarini qadoqlash va flakonlar, kapsulalar orqali sotish maqsadida taqsimlab internet orqali tarqatish ishlari olib borilayotganligi va o'sha xonadonda ko'p miqdordagi flakonlar, kapsulalar hamda o'sha kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari aniqlangan. Bundan tashqari ushbu shaxslarga tegishli bo'lgan xonadondagi Spark avtomashinasi ko'zdan kechirilganda avtomashinadagi kir yuvish kukunlari qadog'idagi katta miqdordagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda.